Assalamualaikum qadrli tomoshabinlar. Bugungi video shunaqa bo'ladiki, qaraylar o'zi bo'ladi hali Xitoyda biror narsa, endi faqat Xitoyda o'zi hamma joylar o'zini har yerga hali bitta maqol bor edi. Har yerdan qilmaki orzu, har yerda bordir tosh tarozi. Я просто поплоп. O'shanga o'xshab video qilmoqchiman, ya'ni menga Xitoyda aynan yoqmaydigan narsalarni bitta holat bo'ladi YouTube'da. Xullas o'z videodan ko'rsatdim, tushunib olasizmi nima deganiga. Aynan ba'zi Xitoyga o'zini madaniyati bo'ladi, boshqa bo'ladi. O'shalar haqida gaplashamiz. Bo'lsa ketdik. Menga Xitoyda eng bo'ladi-yu havo masalasi, nimasi bo'ladi? Bu yerda havo juda ham bir antiqada, hisobdan havo o'rtacha yaxshi bo'ladi. Ya'ni havoni qirli darajasi bo'ladi o'sha. Lekin bu yerda eng noto'g'ri tomoni o'sharo vlajni sifatda juda ham ko'chaga chiqishinglar bilan hamma yog'ingizlar mutsa bo'ladi. Ya'ni chip-chip qiladi xullas. Alo. Shunaqa bir dengizga yaqinda bo'ldi. O'shaning uchun kelgan bu yerda endi bilmadim-u, oldin masalan mana bunaqa narsa yo'q edi. Shu ko'chaga chiqsam badanim qichishishni boshlaydi-da. Bilmadim nimaga bu. O'sha endi yaqinda boshlandi ham deya olmayman buni. Ancha bo'ldi, ya'ni 1.5 yil bo'lib qoldi. Voy, mana manzara qaraylik, chiroyli bo'ldi. Endi ham o'sha telefonni chiroyliroq ko'rdim-ku. Tishi sumasa shu. Shu azgina badanim qichishib ketib qoladi. Ko'p-ko'p bo'ldi hayot. Anaqa emas. Har doim emas. Havos, ya'ni birinchi o'rinda havosini gapirish kerak, ya'ni havosi ozgina yaxshi emas. Bittada kelsanglar ham nafas olishga qiynalib ketasizlar, bo'g'ilib ketasizlar. Keyin ekologiyasidan yana bittasi, bu yerda shunaqaki, masalan, suv ozgina bo'lmasa kirroq, bu aniq, chunki hamma Xitoydagilar ham biladi buni. Soch to'kiladi, bu aniq. Ya'ni bu demoqchimanki, suvi, o'sha ob-havosi ozgina menga yoqmaydigan tomonlardan bittasi. Keyin bu yerdagi yana bitta antiqa bir yoqmaydigan narsa. Endi bu to'chni yoqmaydi, hammaga yoqmaydi. Ya'ni internetlar VPN bilan ishlaydi. Ya'ni bu yerdagi masalan O'zbekistonda bemalol ishlatsa bo'ladi, YouTube, Google, Facebook, WhatsApp, Telegram. Xitoyda bo'lsa mumkin mana shu narsa. Jabr antiqada bular. Lekin endi bu shu o'zini shuncha 1.5 milliard aholisini boshqaruv sistemasi hisoblanadi. Masalan informatsiyalar ozgina cheklovlanadi, masalan agarda mana shu ijtimoiy saytlardan foydalanmasa Xitoylilar. Lekin VPN bilan foydalaniladi. VPN endi to'g'risini aytsam, ya'ni bepul VPNlar ham bor. Endi bular to'g'risini aytsam yaxshi ishlamaydi. Bir umuman ishlamay qoladi. A pulligini sotib olaman desangiz, endi $10 oyiga. Dengiz есть. Keyin Xitoyda yana bir narsa bor. Shunaqa bir bu ham bir asabimda o'ynaydi-da. Men oldinlar unaqa ahamiyat bermasdim, lekin o'sha vaqt o'tgani sari bu odam antiqa bo'lib qolar ekan-da. Bular birinchidan Xitoylar juda ham shovqinli xalq deb hisoblayman. Juda ham ko'chada yursanglar ham bir-biriga baqirib murojaat qiladimi? Ikkigin bularda endi yosh bola ko'chada pavl qilib ketaveradi. Buni qiziqarli faktlar degan anaqa videoyimda ham gapirayotganman. Bu ham juda ham bir antiqa holatda ko'chada hamma endi bolachalar bemalol mayli endi. Anaqa keyin bu yerda shunaqa bir yana bir xunuk holati bor. Mana masalan qaranglar, ovqat do'kon bo'ladimi, boshqa do'kon bo'ladimi? Agarda biror axlat bo'ladi-ku, korobka bo'ladimi yoki biror salafan bo'ladimi, shundoq ko'chadan otib yuborishadi. Mana o'zini restorani bo'lsa ham, shunday restoranning tashqarisiga shunday otib yuboradi-da ko'rsanglar ko'chaga. Voy, bu joningiz qaynab ketadi-da, bu yo'ldan o'tayotgan odam, boshqa yo'q, mana shu shundoqini otib yuboradi-da. Voy, bir jahli tushib ketib qoladi-da. Kto vse eti lyudi? Biror joyga masalan, agarda endi holatlar bo'ladi-yu, ozgina bemalolroq o'tirib, ozgina o'ylab, har qanaqa o'zingiz hayotingizdan bo'layotgan narsalarni sekin borib, tinchroq mana shu joyda desangiz, ketdi. Xitoyliklar selfi palkalarda kelishadi, shovqin juda. Xullas, mana shunaqa. Ну нахер. Keyin
Яни битти нарса энди бу менимча ҳамма давлатда бор шекилли. Энди хитойчалик деб билмасам керакди. Масалан, қарайлар, Хитойда бирон маҳсулот олмоқчисизлар-ю. Борани битта футболка дейли. Энди бўлган ҳолатда бу жуда ҳам кўп бўладиган ҳам ҳолат. Энди борди-ю, масалан, битта оддигина футболка, футболка адашмасам Under Armour эди, ану янги чиқиётган спорт кийимлар бўлади, шунақа. Неч пул деси, о борди-де, бир O 1200 yuan dedi. Endi 1200 yuaningiz bu taxminan 200 dollar atrofida bo'ladi. Bitta futbolka. Нет слов. Agar Xitoy kelsanglar, masalan, mana shunaqa katta narx ketadi-yu, bemalol tushirib ko'ringlar. Ana xuddi shu futbolkani oxiri borib 60 yuanga oldingiz. Mana qaranglar, qay darajada ustiga qo'yib yuboradi. Bundan keyin odam ishonchi ham qolmaydi-da. Ну, буни мана бу жиҳатлари жуда ҳам ёмонда, нима деса бўлади? Ёмон, масалан, 1200 дейди-да, кейин бўпти, олмайман деб, бундан кетсиз, тўхта дейди, ровно ярим нархини айтади. 600 юан дейди. Қанақасига 1200 етиб туриб 600 юан яна тушради. Кейин, ё бўлди, олмайман, бўпти, келсанг 200 га бераман дейди. Кейин бориб яна савдоласангиз, 60 га олиб кетасиз, агар ундан ҳам арзон бўлмаса. Хитойга келганингиздан кейин яна битта Yaman bitta xunuxona anaqa holat bor-da bo'ladi-da. Bilmayman buni. Shunaqa madaniyati deymizmi, nima deymiz-a? Masalan, narsa ovozda-ku, xohlagan do'koningizga kirsanglar, xohlagan. Ne endi brend do'konlarga emas faqat. Xohlagan do'koningizga kirsanglar Xitoyga. Shunaqa otvoradi-yu, sizdan chisini bor. Mana qaytamini. Narsalaringizni ham shunaqa otvoradi. Voy, shunaqa asabiylik qo'zib ketadi. Aniq shuncha shu do'kon kirsanglar birinchi marta Xitoyda endi bilib oldinglar mana. Shuning uchun unaqa katta e'tiborga olmanglar, unaqa ko'nglingizga olib, jahl qilmanglar ularga. Ular hammaga xuddi shunaqa. Absolutely. Absolutely. Nima bo'lsa qat'iy nazar shunaqa muomala qiladi. Xitoyda o'bir aytib o'tganimdek, qalbakilashtirish juda ham bir oho, ustas bo'lib ketishgan. Nafaqat kiyim kechak, oyoq kiyim, balki soatlargacha qalbakilashtirib tashlashganda. Chunki hozir men soatlarni ko'raman-u, ishonmayman, ya'ni u rostdan ham aniq shu originalmi yokida shu qalbakisimi? Ishonmayman. Masalan, birgitta kiyim do'konlariga ham kiramiz-da, Nike bo'ladimi, Adidasmi? Ishonmaymiz-da. Bu rostdan originalmi? Chunki shu darajada ular qalbakilashtirishadiki, bu ko'rib bilib bo'lmaydi, unda o'sha ham hatto bir xillarni tushunmaymiz, deb u qaysi biri qanaqa original, qaysi biri qalbaki. Shuning uchun bu tomonlari ham ozgina odamni qiynaydi. Masalan, qimmat pulga olasiz-da, i qalbaki narsa olasiz. Bu endi ozgina yuridan o'tadi, shuning uchun. Shuning uchun shunaqa gaplar video yoqdi degan umiddaman. Endi sizlar faqat ko'nglingizga olmanglar, ya'ni o'zicha boshqa davlatga borib olib, ularni ana quvvatda kamsitibotda bo'lmas. Bu shunchaki xolisona fikrim bo'ldi. Ya'ni endi har kim o'zini anaqasi bor. Ya'ni bu ma'lumotlarni men shunchaki gapirib tashlamadim, vaziyatdan chiqib ancha izlandim. Ushanchu iltimos, mehnatimga yarasha hech bo'lmasa bitta like qo'yib qo'ysanglar xursand bo'lardim. Xudo xolisi keyingi videolarda ko'rishguncha sizlar bilan Mirmohor Hamidullayev bo'ldi. Omon bo'linglar.